1 metr 1 metrdan oshiq bo'lgan shu soker fasonimiz haqida juda ham ko'pchilikka narxi qiziq bo'libdi. Agar shu fasonni biz tayyorlab bersak, 1 metr yarim tayyor holatida 450 ming so'm chiqar ekan 1 metr. Albatta hozir bu xonadonda ustalarimiz o'zlari bu fasonlarni tayyorlashgan. Video oxirida ustalar necha puldan qilishganini, 1 kvadratiga qancha haq olishganini aytaman. Hozir ikkinchi fasonimizni ham 1 metr necha pul tushishini aytib ketaman. Balandligi 1.17 bo'lgan, plyontus bilan hisoblaganda 1.17 chiqadi. Hozir plyontus bilan hisobladim. Agar biz xuddi shunaqa qilib biz tayyorlab bersak, 1 metr 420 ming 430 ming so'm chiqar ekan, 1 metr yarim tayyor holatda. Bizi Qo'qonda ustalar yarim tayyor holatida mahsulotlarni mana shunday tayyor qilib bersa, 220 ming 200 ming so'mdan kvadratiga haq olishyapti. Endi bu xonadonimizda Ibrohim akamlar o'zlari zagotovka qilib, o'zlari kesib, chaqlab, hamma yo'q ichida 320 ming so'mdan kvadratga haq olishyapti ekan. Polga 120 ming so'm ko'rishingiz mumkin. Eron Kafel Latoyni ko'rsataymi sizlarga. Latoy juda ham chiroyli chiqibdi. Qaranglar. Hali ish jarayonida boricha ko'rsatib beraman. Latoy Ko'ksaroyda o'zidan bo'lyapti ekan. Kvadratiga 250 ming so'mdan olishyapti ekan Latoy. O'ta go'zal chiqyapti ekan. Kimga shunday sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol Mramor Grand haqidagi qiziqarli ma'lumotlarni o'tkazib bormaslik uchun albatta obuna bo'ling.